Yoshligim esimga tusharda fatdan, buyuk sharh ichiga maftun bo'lganim, o'sha sharh ichida ulg'aygan otam, dedilar shu bir zot mening bilganim, 80 yosh ov do'stlar hazil ish emas, ne ne sinoatlar, ne o'tlug' zamon, Allohdan so'rovim har dam har nafas, ustozni el uchun aylasin omon. Sog'inib o'tamiz, kutib o'tamiz, o'sha zor sharhlarni zo'r ishtiyoqqa, sher yozay iloyo ahbor dadamiz, asrlik to'yini nishonlar chog'da.